assalomu alaykum hurmatli al obod akademiyasining kuzatuvchilari nikolay Fedorovich zyatkin sizga chet tilini o'rgatib bo'lmaydi yonginasida o'z tilingizdagi tarjimasi turgan matn ustida hech qachon astoydil ishlamaysiz uni mustaqil tarjima qilishga urinishingiz mumkindir ammo bu ham aldoqchi vaziyat bajarib qo'yilgan ishni ko'rgan miyaning yalqovligi tutib qoladi siz ishlayotgandek ko'rinasiz ammo ko'zlaringiz satrlar ustida shunchaki yugurib yuradi xolos o'zingizga kuchingiz yetmay qoladi bu narsa go'yo kichkina bolakayning oldiga bir quti shokoladni qo'yib bolakaydan unga qaramaslikni talab qilishday bir gap bola hech qachon bu talabni bajarmaydi buni bajarish mumkin emas sizning hozirgi ahvolingizda ham shunday tayyor matn tomon sirpanib ketayotgan ko'zlaringizga kuchingiz yetmasligi tabiiy bu ahvolda miyani ishlashga majbur qila olmaysiz. shuni bilib qo'yingki hech qanday tarjima to'liq aniq va yagona ishonchli tarjima hisoblanmaydi bitta matnning ona tilingizdagi bir nechta tarjimasi bo'lishi mumkin va bu variantlarning har biri qaysidir jihatlari bilan to'g'ri hisoblanadi har bir tarjimonning so'z tanlash borasida o'z uslubi bor sizga tayyor ovqatni yeyhish yoqayotgan bo'lsa bu sohada uzoqqa olmaysiz subtitr tarjimasi bo'lgan filmlarni ko'rishdan ham tiyilganingiz ma'qul chunki film yaratish jarayonida na rejissyor va na operatorlar subtitr tarjima borasida umuman qayg'urmaydilar shunday filmlarga ko'zim tushganda juda ensam qotadi bular shu qadar ustamon tilbuzar tarjimonlarni qayerdan topadilar menga shu sohalarda ham kimlarningdir manfaatlari yotganday tuyuladi tarjima borasidagi fikrlarim hamma mamlakatlar va hamma tillar uchun taalluqlidir bu mavzuda uzoq bahslashish mumkin ammo biz bilishimiz kerak bo'lgan bitta haqiqat bor tarjimalar orqali biror bir tilni o'rganib bo'lmaydi men o'zimni tutib tura olmayapman va sizga o'zim guvohi bo'lgan va juda asabimni buzgan holatlarni misol tariqasida aytib bergim kelyapti rus tiliga tarjima qilingan inglizcha filmlarning birida sherigini qaltis vaziyatlarda yo'qotib qo'ygan harbiy qahramon radio radiouzatgich orqali shunday deydi jon bu yoqqa kel qayerdasan jon kel kela qolsang chi hatto ingliz tili va harbiy qoidalardan umuman bexabar odam ham radio uzatgichda aloqaga chiqar, chaqirish uchun qabul javob bering qanday eshityapsiz qabiladagi so'zlar ishlatilishini yaxshi biladi aynan o'sha yerda inglizcha kiring so'zi ishlatilgan britaniyalik va amerikaliklar bu so'zni eshik taqinlashiga javob tariqasida qo'llaydilar ammo harbiylar orasidagi radioalaqalarda bu so'z javob bering degan ma'noni bildiradi holbuki tarjimalar tekinga qilinmaydi madomiki shunday ekan tilni rasvo qilish hisobiga boyishlarga ham chidab bo'lmaydi yoki ular bizning ustimizdan kulyaptilarmi bir necha kun oldin oynai jahonda beriladigan yangiliklar ko'rsatuvi orqali g'alati gap to'g'rirog'i g'aliz bir tarjimani eshitib qoldim nima emish amerikaning sobiq vitse prezidenti albert gor xitoy bilan savdo aloqalari chempioni emish bu qanaqa savodsizlik bo'ldi axir ha hech shubhasiz bu amerika telekanallaridan olingan lavhaning rus tiliga so'zma so'z tarjima qilingan sharhi edi ingliz tilida chempion so'zi bir necha ma'nolarni bildiradi shulardan biri butun kuch quvvatini ma'lum bir maqsadga maqgyolo degandir mana aslida gap qayerda ekan dilimni ranjitadigan yana bir narsa bor men risolam orqali barcha kinematografiya televideniya va boshqa soha tarjimonlariga ham bir iltimos bilan murojaat qilmoqchi edim sizlardan o'tinib so'rayman muhtaram hamkasblar barcha xorij politsiyalarini politsiya ofitserlari deb atashni bas qilsangiz ehtimol hozirgacha bu atama va uning ma'nosi ustida bosh qotirishga hech biringizning vaqtingiz bo'lmagandir sizlarni ishontirib aytamanki amerika britaniya umuman chet el politsiyachilarining hammasi ham ofitser emas ularning orasida serjantlari ham va umuman hech qanday unvonga ega bo'lmaganlari ham bor nega ularning hammasini ofitser deb ataysiz barcha tillar va qabul qilingan qoidalarda ofitser so'zi alohida ma'no va tushuncha bildiruvchi so'z hisoblanadi pagoni bokrossiyada kichik leytenantlarning unvoni oshirilgachgina ofitser hisoblanishini bilsangiz kerak Amerika va Britaniyada ham xuddi shunday. U yoqlarda politsiya ofitserlari operativ ishlarda umuman qatnashmaydilar. Qonun bunga yo'l qo'ymaydi ular hatto o'z ish kabinetlaridan ham juda kam chiqadilar sizlar bo'lsangiz kinolarda jinoyatchini qo'yib yurgan formali har bir odamni politsiya ofitseri deb ataysiz ingliz tilida ofitser so'zining bir nechta ma'nosi bor ofitser aslida yuqori toifali shaxs degani bo'lib uning xizmat qiluvchi degan boshqa ma'nosi ham bor aynan shu ma'nosiga ko'ra bu atama xususiy kompaniyalarning bosh hisobchilariga nisbatan ham qo'llaniladi va kino sanoati tarjimonlariga bitta bor dunyoda shunday kitoblar borki ularda bir ustunda chet tilidagi so'zlar yondosh ustunda esa ularning ona tilingizdagi tarjimasi berilgan fanda bu kitoblarni lug'atlar deb ataydilar lug'atlarning sotuvchi sotuvga chiqarilganiga ancha yillar bo'lgan iltimos ozgina vaqt ajratib ofitser so'zining lug'atlarda berilgan ma'nosiga bir ko'z yugurtirib olsangiz mening qadrdon suhbatdoshim nima uchun tarjima qilingan filmlarni ko'rmang deganimni tushunayotgandirsiz va keskin fikrlarim uchun meni kechirgandirsiz bunday misollarni o'nlab keltirish mumkin. Biz as, ya'ni usta va tarjimonlarga juda-juda juda muhtojmiz. Aziz do'stim, ham. Bu sohada mening erishgan muvaffaqiyatlarim oz emas men qilgan ishlarni shubhasiz siz ham qila olasiz bir kunda chet tilidagi asarlarning 100 sahifasini o'qir edim demak bu sizning ham qo'lingizdan keladi o'qishdan zerikkaningizda film ko'ring yoki ke matn tinglang keyin yana o'qing oldin o'qiganlaringizni ham vaqti vaqti bilan qaytarib turing maqsad bitta o'rganilayotgan til bilan aloqani aslo uzmaslik miyaga shu haqda muntazam uqtirib turing kerak bo'lsa bosim o'tkazing bu jarayonda har bir narsa sizga yo ijobiy yo salbiy ta'sir o'tkaza oladi hatto kiyim kechaklar ham ishonmaysizmi unda nima uchun sportchilar yoki rohiblar maxsus kiyim kiyadilar jinsi shim kiygan rohibning ibodat qilayotganini yoki kostyum shum kiyib olib ringda kurash tushayotgan bokschini tasavvur qila olasizmi ular maxsus kiyimlar kiygandan so'ng o'zlarini sport yoki budda ta'limatlari olamida ekanliklarini chuqurroq his qiladilar tashqi olamdan tezroq uziladilar siz ham o'z ona tilingizdagi har qanday aloqadan qoching ona tilingizda o'qimang ko'rmang eshitmang unda atrofda bo'layotgan voqea hodisalardan bexabar qolamanku demoqchisiza kechirasizu hozircha hamma narsadan xabardor bo'lganingizga shubham bor televideniyada berilayotgan gazetalarda yozilayotgan voqea hodisalarning hammasini hammasi o'zingiz uchun muhimligiga ishonasizmi menimcha juda unchalik emas bizning ishimizda shoshma shosharlik yaramaydi bu yerda tezkor hujum uyushtirishlar qahramonliklar ketmaydi sabr va qat'iylikgina sizni omadga yetaklaydi hamisha qat'iy reja asosida o'ylab ish qiling butun diqqat e'tiborni jamlab til ummoniga sho'ng'ish sho'ng'iganda ham eng chuqur va qorong'u joylargacha yetib borish kerak bu joylarda sizni boyitib yuboradigan asl marvaridlar istagancha topiladi orangizda musiqa yoki sport blan, bolse, ki, blan, çik, ki, bilan shug'ullanganlar bo'lsa yaxshi biladilarki mashg'ulotlar bilan uzoq vaqt shug'ullanilmasa hammasi esdan chiqib ketishi mumkin afsuski bu holat til bilan borasida ham yuz beradi men til bilan deyapman chet tili bilan deyotganim yo'q negaki bu ona tili bilan ham bog'liq muammodir ona tili dunyoda mashaqqat bilan o'rganiladigan va biz yaxshi biladigan tillarning bittasi hech kim onasidan ona tilini o'rgangan holda tug'ilmaydi shunday ekan bu tilni ham doimo takomillashtirib o'rganib borish va zinhor unutib yubormaslik kerak siz xorijga borganingizda u yerda yashayotgan hamyurtlaringiz bilan o'z tilingizda so'zlashib ko'rsangiz nega bunday deyayotganimni tushunasiz o'zim ham amerika yoki britaniyada rus tilida inglizcha aksent bilan gapirayotgan hamyurtlarimni ko'rganimda juda xafa bo'lganman vaholanki ular hayotlarining katta qismini rossiyada bundaylarning tufayli rus va ingliz tillari qorishmasdan iborat ola til paydo bo'lgan ular ana mening chetentlaimstretda o'ynayaptilar yoki ya, men bugun jon klubdagi velferga borishim kerak bilan bo'lsinmi der edilar edilargogol tolstoy tvitchivlar tilini braytonlik -lug kolbasachilar tiliga almashtirib yuborish shu qadar oson bo'ldimi ammo bu holat xorijda bir necha yil yashab qolayotgan barcha kishilar bilan hatto johillikka qarshi bo'lgan kishilar bilan ham dunyodagi barcha tillar bilan ham sodir bo'lmoqda menga pound bersangiz deydi moskvadagi do'konlarning birida amerikadan kelgan rus kishisi sotuvchiga ketidan deyini ham unutmadi endi o'zingiz o'ylab ko'ring hatto ona tili unutilar ekan o'zga til haqida nima deyish mumkin lekin cho'chishning keragi yo'q o'rganilgan hech bir narsa miyadan butunlay o'chib ketmaydi miyaning qorong'u bir burchagida uni hayotga qaytarishingizni kutib o'tiradi va uni faollashtirish uchun va uni faollashtirish uncha qiyin bo'lmaydi volga bo'yi o'lkasidagi nemislar tilining taqdiri juda ayanchli ularning tili yo rivojlanishdan to'xtab qolgan yoki butunlay boshqa yo'nalishdan ketgan o'zagidan ajrab qolgani uchun o'lik tilga aylanib bormoqda volga volgabo'yilik bir nemis o'qituvchi qizil maydonda bir guruh germaniyalik nemislarni uchratib qoladi va ular bilan so'zlashmoqchi bo'ladi uning mahalliy nemis tilini germaniyaliklar mutlaqo tushunmaganlar o'qituvchi ham ularni tushunmagan mening bir tanishim g'alati voqeani aytib bergan u qandaydir delegatsiya bilan angliyaga borgan kunlarning birida yoshgina yoqimtoy bir jon delegatsiyadagilarning ruslar ekanini eshitib so'zlashgani keladi va rus tili kuchli inglizcha aksent bilan juda qiynalib gaplashadi delegatsiya a'zolari bu ayol angliyadagi rus muhojirlarning yurtdan olisda tug'ilgan farzandi ekan degan qarorga keladilar va ota bobolarining tilini unutmagan qizdan o'z ko'ngillarida juda minnatdor bo'ladilar ertasi kuni xonim yana tashrif buyuradi undan ajdodlaringizning vatani bo'lmish rossiyada hech bo'lganmisiz deb so'raydilar ayol ajablanadi va rossiyada tug'ilib o'sganini angliyada yashab boshlaganiga esa 7 yil bo'lganini aytadi Xo'p, mayli, keling, o'z ishimizga qayta qolaylik mening qanoatli o'quvchim. Til o'rganish o'rganish jarayoni istalgancha vaqt sarflab mumkin. uning ham o'ziga xos qoidalari bor dastlabki uch to'rt oy mobaynida siz qandaydir yutuqlarga erishishingiz zarur bu narsa kurashni davom ettirishda sizga ruhiy madad bo'ladi til o'rganish sohasida tajribasi bo'lmagan kishining o'ziga ishonchi kam bo'ladi u tutgan yo'lining to'g'riligiga ishonishni istaydi shunday qilib bugungi video dars ham o'z nihoyasiga yetdi agar sizga video manzur kelgan bo'lsa kanalga obuna bo'lishni va kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki подписаться tugmachasini bosib qo'yishni unutmang e'tiboringiz uchun rahmat